Bismillahirrahmanirrahim. Alloh taoloning fazli marhamati bilan yangi bir kitobdan dars boshlaymiz. Alloh subhanahu taolo bu darslarimizni hammamizga manfaatli qilgan bo'lsin. Boshlamoqchi bo'lgan kitobimiz Umdatul Ahkom kitobi. Bu Sheyx Abdul G'ani ibn Abdul Vahid Maqdisiy rahimahullohning kitoblari. Fiqhni o'rganishda ikki xil yo'li bor deyishadi ulamolar. Biri fiqh kitoblari. Fiqh kitoblari orqali o'rganiladi. İkincisi ahkam hadislerini o'rganish orqali. Abdul G'ani al-Maqdisiy rahimahulloh bu kitobda faqat muttafaq alayh bo'lgan hadislarni jamlagan. Muttafaq alayh hadislar qanaqa hadislar edi? İmam Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadislar. Allohning kitobidan keyingi eng sahih kitob İmam Buxoriyning kitoblari. Undan keyingi o'rinda İmam Muslimning kitoblari sahihlari. Xo'p. Agar İmam Buxoriy bilan Muslim ikkalasi bitta hadisni kitoblarda rivoyat qilgan bo'lsa, bu eng kuchli hadis deyishadi ulamolar. Masalan, shu kitobdagi qaysi bir hadisni eshitsangiz, albatta Buxoriy Muslimda kelgan hadis ekan deb aytaverasiz. Nima qilish hojati yo'q. Shu kitobda ekanligini bilsangiz bo'ldi. Kitobi Tahora ostida zikr qilingan birinchi hadis Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadis. Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhu aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday deyotganlarini eshitdim. Albatta amallar niyatga qarab e'tiborga olinadi. Har bir kishi uchun niyat qilgan narsasi bo'ladi. Man shariba al-khamra lam tuqbal lahu salatun 40 yawman degan ma'noda hadis bor. Kim aroq ichadigan bo'lsa, 40 kunlik namozi qabul bo'lmaydi deb keladi. Qarang, shu yerda qabul bo'lmaydi degan so'z ishlatildi. 40 kunlik namoz qabul bo'lmaydi degani bo'ldi, bir kishi endi nafsi g'olib kelib aroq ichib qo'ysa, "Bu 40 kunlik namozim qabul bo'lmasa ekan" deb o'qmay qo'yadimi? Yo'q. O'qi deymiz. O'qish kerak. O'qsa hisobga o'tadi, ya'ni namozi sahih bo'laveradi, lekin savobidan mahrum bo'ladi degani. O'sha 40 kunlik namozi qabul qilinmaydi degani, bu yerda qabul qilinmaslik qaysi ma'noda kelyapti? Savobini olmaydi degani. وجازهم خيرا ما جازيت احسن Ey Nabi sallallohu alayhi vasallam ortidan nima deganlar? Kim mana shu tahoratim kabi tahorat oladigan bo'lsa, keyin solla rak'atayn ikki rakat namoz o'qsa-yu, la yuhaddisu fihima nafsuhu, unda o'zi bilan o'zi gaplashmasa, ufira lahu ma taqaddama min zambi, uning o'tgan gunohlari mag'firat qilinadi deganlar.